SNGda bunaqa narxda Damas topa olmaysizlar. 2020-yil atigi 4100 dollarga tushirib qo'ydik. Egalar nomerlari Telegram kanalida, shuna ссылка orqali, ссылка ni ustiga bossanglar, kiraverasizlar. Прямой Telegramga kirasizlar. Telegram kanaliga o'tib olinglar, bunaqa narxlar bizni kanalda bo'ladi. 4100 ga 2020-yil Damas, layk bosib qo'yinglar. Shuncha mehnatga, shuncha harakat qilyapmiz. Tayyor Damas. Voy, tekinga bo'lib ketdi, layk bosish kerak betiga. Yumshoq banan, chang, дуга largacha bor. Oppog'idan so'raganlarga обшивка, стойка, magnitofon, kolonka 191 ming пробег da. Voy, layk bosadigan joyi. 2020-yil Damas 5,5 mingga olib yurgan do'stingizga bitta tashlab qo'ying. Shunaqa Damas bosib olsin. 4100 ga. Voy, hali ham layk bosmadingiz, ko'rib turibman. Motor ходовой, коробка, мост, texnik umuman расход yo'q. Ikkita tomonda дуга si bor, краска si 30-40% bor ekan. Ko'rib, проверка qilib olaverasizlar. Зазор lari zo'r holatda, лобовой lari ham gerbidan. Zo'rmi? Albatta, Telegram kanalida nomerlari o'tib olib, baraka qilib olsanglar bo'ladi. 4100 ga 2020-yil tayyor Damas. Layk bosib, obuna bo'lib, eng arzon Namangan kanalidan uzoqlashmanglar. Bosamiz, jigarlar.